Biz Andijon shahridagi Safoi mahallasidamiz. Ushbu mahallada joylashgan xonadonlardan biri internetda so'nggi kunlarda eng ko'p ko'rilgan videolardan biriga aylandi. Ya'ni muhtasham 100 yillik kinosidan ilhomlanib qurilgan qasr deb e'tirof etilgan xonadon haqiqatan shunday qasrmi yoki boshqa bir maqsadda qurilganmi? Shuni aniqlash va bundan tashqari sizlarga ushbu joy haqida batafsilroq ma'lumot berish uchun kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, yaqinlaringiz bilan qo'shilsin, chiqmasin. Fikrlaringizni izohlarda kutamiz. Hammasi internetda yoritilgandek emas. Bu muhtasham 100 yillik filmidan yoki Toj Mahaldan ilhomlanib qurilgan bino emas, deydi mulk egasi. 55 xona 40 sotixdan iborat ushbu bino 4 qavatda joylashgan. 2018-2023 yillar davomida qurilgan, hozir ayrim sabablarga ko'ra qurilish to'xtab qolgan va bu yerda qizlar uchun yotoqxonali bog'cha qurish niyati bo'lgan.